Hurmatli obunachilar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Tohirjon ukamiz qo'yilmasamiz. Hurmatli obunachilar, bugun 22-iyun hafta kuniga yakshanba. Hammalaringga dam olish kunlaring xayrli va maroqli o'tsin deya mana bunaqa yemga tayyor, uncha-uncha yemini ham yeb turgan qo'zi qo'chqorlar bilan chiroylab boshlab beramiz. Tohirjon ukamizdan ma'lumot. Assalomu alaykum aka. Kelib oldingizmi? Obunachilar, Sog'misizlar? yaxshimisizlar? Obunachilar, oxirigacha ko'ringlar videoni. O'zini zo'ri chiqadi aka. Qo'chqorni zo'ri chiqadi. Like bosib, kommentariyaga yozib ketinglar. Hurmatli obunachilar, bir dondan like bosib qo'llab-quvvatlab tursin. Tohirjon, son nechta uka? Soni aka 42 ta berdi. Soni 42 bosh, bari qo'chqor. Soni 200 ta, hammasi qo'chqor aka. Uzun soni 200 ta, bu yerda 42 dona, hammasi qo'chqor akalar. Pichma, axta sovliqlari yo'q. Yosh o'liklarni qanchaga beramiz yosh o'liklarni? Yosh o'lik aka 6 oy plyus 7 oy atrofida. Hurmatli obunachilar, 6 oy plyus 7 oy atrofida qo'zi qo'chqorlar. Yerdan balandligi 70 plyus. 70 plyusga olsa. Tohirjon, buni yeb ichish, sog'lik salomatligi. Aka, yeb ichishga 10 kunga garantiyani beramiz. Aka, yeb ichishlari bu behijolat aka u. Problemalisi yo'q. Yeb ichish sinovdan o'tdi. Yemoq ichmoqni qorniga qarasang o'zi uncha-muncha bilinib turadi. Aslida rosa yeganidan dalolat bu. Aka, sinov olishaveradi, unisidan Bemalol. haligisi yo'q aka. U sinovdan o'tdi aka. Hamma gap narxida, Gap to'g'rimi? narxida aka, gap narx arzon bo'ladi aka. Arzon bo'lishi kerak, xudo xohlasa. Narx Hop, xudo 42 tasini xohlasa bir joyga arzon. olaman degan aka ukalarimiz necha pul qilib beramiz Uch hozir? yarim 36 yo'q aka, 34 ham yo'q. 3 million 300 mingdan olsin, bir joyga olsin. 3 million 300 ming so'm. 42 ta son, ha. Hurmatli obunachilar, 3 million 300 ming so'mdan uncha-muncha bozorga qaraganda 200 ming, 300 ming so'mdan arzon bo'ladi. Nimaga? Chunki soni, uzun soni 200 dona, bu yerda 42 оптом bo'lgandan keyin akalar оптом dan hamisha arzon bo'ladi. 3 million 300 ming. Tohirjon, Aka. tanlab olsa chunki Aka, 3,5 milliondan tanlab olishsin. 3,5 milliondan 3,5 millionni yoqqanini olsin aka. 3,5 milliondan qo'ygan qo'ygan bemalol xarid qilsalaringiz bo'ladi. Uncha-muncha o'tib beradigan joyi bor, xudo xohlasa. Nima qilsin aka, bir joyga olsa xayriga bir narsa o'tib beraman. Ammo ko'p o'tib bermayman, xayriga bir narsa tashlab beraman aka. Xayriga bir nima Ha. o'tib beriladi, xudo xohlasa. Akalar, lekin qo'chqorlar imkoniyati bo'lsa, lakasi tashlab beriladi. Tepasi kelib ko'ring. Aka, lakasdan tashlab beraman. Yuz yuz yo'qoldi. Kelishsin, olishadi aka. Uyimga kelgan odam quruq chiqmaydi aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Akalar, любой bozorda, akalar, любой bozorlarga solishtirib, любой kanallarga solishtirib ko'rsalangan bozorlar narxi o'ta zo'r. Imkoniyati bo'lsa yana qaytarib o'taman akalar, shu ekranda telefon raqamiga aloqaga chiqsalaring, lakasida tashlab beriladi Telegram, WhatsApp orqali. Kelib tepasini ko'rib, tanlab tanlab chertib olsangiz ham bo'laveradi. 3 million 500 ming so'mdan buni oldida qo'chqorlarda akalar bozorlarda ham olmaydi. Оптом narxiga akalar 3 million 300 ming so'm, Tohirjon. Aka, bir joyga olsin 42 dan aka. E, 3 million 200 3 mingdan. million 200 ming 3 so'mdan. million 200 mingdan. Menga rahmat. Mana kutyapti aka, 3 million 200 ming so'mdan akalar haqiqatdan arzon. Puli yaxshi narx bo'ldi. Nimaga? Chunki ukamiz оптом chi, arzonchi. Insof bilan sotadi. Xullas, bir so'z bilan aytganda, ozda baraka degan narsani shior qilib olgan ukamiz, xudo xohlasa. Olgan odam ham qo'yidan baraka topaverasizlar, xudo xohlasa. Like bosib turing, qo'llab-quvvatlab turing, oldinda akalar keyingi partiyalar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga yana ham puli arzonroq bo'lsin, yemni ko'taradigan, yemga tayyordan bo'lsin degan aka ukalarimizga. Tohirjon, son nechta? 30 ta aka. Soni 30 bosh, yosh o'liklari Yosh o'yligi 6 oy atrofida. 6 oy atrofidagi qo'zi qo'chqorlar. Ichida pichma axta sovliqlari yo'q. Yo'q aka, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Uka, buni yerdan balandligini qanchaga beramiz? 70 plyus minusga bering aka. Hurmatli obunachilar, 70 plyus minusga bemalol xarid qilsanglar bo'ladi, qo'ylar cho'g' sohasiga. Akalar, keyin mana qaranglar, uzunligiga, yerdan balandligiga. Tuyog'iga ham bir e'tibor berib qo'ysang yaxshi bo'ladi. Chunki bo'ladigan narsalar, bo'ladigan narsa boshdan mana bunday bozorga bir nima xarid qilgan bo'lganingizmi, tepasiga olsangiz ko'ngil jizz aytadi, akalar, ana shunaqa holatda qo'zi qo'chqorlar ekan. Olib baraka topadigan bir so'z bilan aytganda. Yeb ichish, sog'lik salomatlik garantiyalari Aka, 10 kun. bemalol. Sinovdan o't, sinov olishaveradi aka, xotirjam. Gap bo'lsin. Akalar, o'z chehralaridan ham ko'rinib turibdi, akalar, sog'lomligi sog'lom. Ichida bironta bir mujmal yo'q ekan akalar, burni oqqani yoki hapsirgani, yo'talgani yo'q. Hammasini badani semiz, chehrasi ochiq, sifati o'ta zo'r, yaxshi narsalar ekan, xudo xohlasa. Tohirjon, buni narx navosini nechi puldan qilib beramiz uka? Aka, narxini bo'ladigan aytib bera olamiz. Ha, dangal dangal. Bir joyga olsa 30 tasini 3 milliondan ketaveradi aka. 3 million so'mdan. 3 milliondan. Hurmatli obunachilar, 3,5 million, 34 deb aytib olib, keyin men qo'lini silkab 3 millionga tushirib qo'yib, haligi piar qilish kerak yo'q. Bo'ladigan bo'ladigan savdosini qilib berilyapti qo'limizdan kelgancha. Faqat mana shunaqa videolarni ham qo'llab-quvvatlab, layklar bosish kerak. O'shanda sizlarga ham qimmat vaqtlaringda olinmaydi. Mana shunaqa videolar ko'payaveradi, xudo xohlasa. Imkon boricha bo'ladigan real savdosini aytilyapti. Xo'p, tanlab olmasanchi? 31 dan tanlab olish olsin aka. 3 million 3 million 100 ming yoqqan tanlab olish olsin aka. Hurmatli obunachilar, 3 million 100 ming so'mdan xohlagan qo'chqorlarni tanlab olsalar ham bo'laveradi. Faqat telefon qilish kerak, aloqaga chiqish kerak, o'ylanib o'tirmaslik kerak akalar. 5 ta olasizmi, 10 ta olasizmi, 15 ta olasizmi akalar? Hammasini olasizmi, telefon qiling, bog'laning. Ekranda telefon raqamlar 24 soat ishlab turadi, xudo xohlasa. Ish bitadi, maqsad sotish. Maqsad sotish aka. Akalar yana kelyapti buni partiyasi. Уже 2-3 ta qo'y, uyda qo'ylar, nava qo'ylar. Yana kelyapti orqasidan. Xullas, qo'y uzilmaydi. Qachon kelib ko'rsangiz bu videoni telefon qilavering, qo'chqorlar bo'ladi akalar, xudo xohlasa. Hop, buni o'rtasidan bo'lib olishsa, 15 tasini haydab olsa to'g'ri. Haydab olsa ketaveradi aka 3 million. Оптом narsa ketaveradi. Narsa ketaveradi. Hurmatli obunachilar, оптом narsa bemalol xarid qilsanglar bo'laveradi akalar. Lekin qo'chqor bunaqa narxda bozorlardan olib bo'lmaydi. Shuning uchun imkoniyatdan foydalaning. Arzonni qidiryapsizmi? Mana arzoni, yaxshisini qidiryapsizmi? Mana yaxshisi akalar. Adush tavsiya qilaman. Tepasi turganligim uchun akalar qo'ldan kelgancha ta'riflarni berib qo'yapman akalar. Imkoniyatingiz bo'lsa o'zingiz ham tepasiga kelib ko'ring, yoqadi qo'ylar xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga puli yana ham arzonroq bo'lsin degan aka ukalarimizga. Tohirjon soni nechta berdi? Bu ham 30 ta aka bu partiya. Bu partiyamiz ham soni 30 dona. Yosh o'yinlar qanchaga beramiz? Yosh oyligi 5 oy bor aka. 5 oy yo'q olinaveradi hurmatli obunachilar. Akalar, bunday cho'g' sohalariga ham qaranglarda o'zi yash qo'zi emasda, xudo xohlasa. Sutga to'ygan, sutga to'ygan akalar yirik variantdagi qo'zi qo'chqorlar. Уже qo'ylar ham katta bo'lib bo'ldi aka. Qo'yni narxi ko'tarilmadi. Qo'yni akalar o'zi katta bo'ldi. Yiriklashdi. O'sha hisobiga akalar qo'yni ham narxi ozgina sizlarni fikrlaringni qo'shib qo'ygan deb qo'yapti. O'shani hisobini olasizlar. Buni 5 oylik plyusga olasizlar. Yerdan biratinga qanchaga beryapsiz unda? 65 70 atrofida aka bu ham. 65-70 atrofida. Qilsa o'lchab beraveraman aka bo'yini, to'shni qilib. Nima bo'lganda ham bo'yiga talashilmaydi, ha? Bu bo'yidan talashilmaydi aka u. Hurmatli obunachilar, Metrlab sotmaymiz. Metrlab sotilmaydi, bo'yiga talashilmaydi xudo xohlasa. Akalar, hamma gap narxida, bo'yiga talash tortishib o'tirilmaydi xudo xohlasa. Tohirjon, narxni olsang arzon bo'ladimi-ku? Narx arzon bo'ladi aka. 30 tasini bu joyga olaman degan obunachilarimiz 2 million 900 mingdan ketaveradi aka. 2 million 900 ming so'm. 900 ming. Доставка sini qayergacha qilib beramiz? Samarqandgacha qilib beraman aka. Hurmatli obunachilar, 2 million 900 ming so'm. E'tibor qilayotgan bo'lsanglar akalar, shu 2-3 kundan beri aksariyat qo'ylar 3 million tepasi chiqyapti. 3 million pastda ham bormi degan aka ukalarimizga Tohirjon, buni o'tadigan joyi bormikan? Aka, ayriga o'tib beraman. Necha pul o'tamiz? 50 mingdan o'tib beray. Ya, kashi. Bir joyga olsa aka 30 tani 28 dan ketdi aka. 2 million 2 million 800 800 ming so'mdan ketdi aka. Hurmatli obunachilar, arzon qo'zi qo'chqor kerak degan aka ukalarimizga adush yurakdan tavsiya qilinaveradi. Imkoniyatingiz bo'lsa, tepasiga kelib ham ko'ring, yoqadi yuzga. Chunki 2 million 800 ming so'mdan bunaqa narxda olish qiyin akalar. Arzon kelgan, arzon sotiladi, soni ham ko'p. O'shani hisobiga. Plyus yana kelyapti qo'ylar akalar. O'shani hisobiga tez-tez qo'rani bo'shatib, ozgina-ozgina qo'yib sotilish kerak xolos. Maqsad shu, to'g'rimi? Maqsad sotish aka buni. Ya bo'lishi mumkin. Hop, endi buni sen tanlab olsa-chi, Tohirjon? 29 dan tanlab olish olsin aka. 2 million 900 ming so'mdan xohlagan qo'chqorlarni tanlab olsalar bo'laveradi akalar. Bemalol tanlab yoqqan qo'ylarni xarid qilsangiz bo'laveradi. Xo'p, nechta olishsa qaygacha доставка miz tekin? Misol uchun 2 million 900 mingdan 5 ta olishsa Samarqandgacha qilib beraveramiz. Samarqandgacha бесплатно qilib yetkazdirib berilaveradi. Hurmatli obunachilar, 5 tagacha olsalar Samarqandgacha бесплатно qilib yetkazdirib beriladi. Bitta ikkita olganlarga akalar xudo xohlasa vodiy bo'ylab доставка sini бесплатно qilib yetkazdirib berilaveradi. Yetkazib berilaveradi aka. Telefon qilib olsin, xotirjam. Yo, laykni bosib turing, qo'llab-quvvatlab turing. Videolarimiz рек ka chiqishiga yordam berasizlar xudo xohlasa. Akalar, videoni uzib-uzib oldik imkon boricha, chunki asfaltda u yoqqa bu yoqqa texnikalar o'tib turdi, o'shani hisobiga videolarimizni uzib-uzib olishga harakat qildim. Lekin ma'lumot qo'ldan kelgancha to'liq berishga harakat qildim. Agar videolarimizdan xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz, xudo xohlasa. Xatolarimiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib keting. Keyingi videolarda to'g'rilab qo'yaveramiz. Akalar, qo'ylarimiz soni o'ta serob. Hamma qo'lida qo'y bor akalar. Bironta bir bo'sh qo'lani o'zi yo'q. И plyus yana qo'y kelyapti. Ekrandagi telefon raqamlariga aloqa qilsangiz ishingiz bitadi. Saroyda aylanib yurgan xaridor akalarimiz ekrandagi raqamlarga telefon qilinglar, локация lar tashlab beringlar, tepasiga kelib, yoqqan qo'y-qo'chqorlaringizni xarid qilsangiz bo'laveradi. Shu bilan videolarimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar akalar. Xudo xohlasa yaxshi narxlar bo'ldi.